Değerli tomoshabinlar, siyomkani texnik holatda, ya'ni hech qanday tayyorgarlik ko'rmagan holatda amalga oshiraman. Shu uchun kamchiliklar bo'lsa, tushunasizligiga umiddaman. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Bugun bizning sinovimizda buyurtma asosida ishlab chiqarilgan elektrovelosipedimizni ko'rib chiqamiz. Odatda biz g'ildirak motorli elektrovelosipedlar ishlab chiqarishdan shug'ullanamiz, ammo va qiziqarli bir buyurtma tushgandan keyin karetkali elektrodvigatelli elektrovelosiped yig'ishga kirishgandik. Mana ushbu velosiped sizga namoyish etmoqchi biz. Karetkali dvigatellar dvigatel pedalni karetkasida joylashgan bo'ladi. Ya'ni ana ushbu dvigatel charxga o'zining tezligini o'tkazib va hamda zanjir orqali kutlanish orqa kolesga o'tadi. Ushbu velosiped 3 skoristlik Shimano Nexus vtulkalari bilan jihozlangan hamda 12 amperchasli litiyon batareya bilan jihozlangan. Motorning quvvati 500 vatt bo'lib 36 volt kuchlanishda ishlaydi. Chap tomonda ko'rib turganingizdek qo'l uchun drosil mavjud. Katta barmoq bilan drosil. Pult sistemani o't yoqish uchun mana hozir namoyish etaman sizga. Ushlab turgandan keyin sistema diagnostika bo'lib yoqiladi. Hamda tormoz. Tormozlar datchik bilan jihozlangan bo'ladi elektrovelosipedlarning barisida. Bu ishlab turgan paytda motor ishlab turgan tormoz bosgan paytda motorni o'chirib qo'yadi. Shunga xizmat qiladi ushbu datchiklar. Velosipedimiz 3 skoristlik mana Shimano Nexus sistemasi bilan jihozlangan. Buni afzalligi shundaki, xohlagan paytingizda tezlikni o'zgartirishingiz mumkin. Velosiped harakatlanyaptimi, turibdimi joyida farqi yo'q. O'ziga qulay bo'lgan paytda ham almashtiraverasiz ko'rsin. Informativ display juda yaxshi ishlangan, deyarli hamma ma'lumotlarni taqdim etadi. Bu yerda bizlar soatni ko'rishimiz mumkin. Soat to'g'ri qo'yilmagan. Hozir 6:30 ertalab. Bizda 1:30 kecha peshini ko'rsatib o'tiribdi. Joriy vaqtda batareya kuchlanishini ko'rsatib o'tiribdi. 38 volt batareyamizda mavjud. Bu yerda oxirgi zaryad bergan paytimdan 0 qilib qo'ydim. Mana endi hozircha 22 km yurganmiz. Taxminan 2 soat 7 minut ishlagan sistemamiz. Bu yerda biz tezlikni ko'rishimiz mumkin. Biz mana bir demonstratsiya qilishga harakat qilaman mana. Tezlik. Tezlikning tagida sarflanadigan vatlar, ya'ni ayni paytda v rejimi realno vremeni deyiladi. Mana bergan paytingiz sarfini ko'rsatadi. Velosiped joyida turgani uchun sarf juda kichkina ko'rsatyapti bu. Buni tagida esa assistent rejimlarini ko'rishimiz mumkin. Ovozim olgani uchun oldindan uzr so'rayman. Assistent rejimlarini joystick orqali almashtirsa bo'ladi. Assistent nima degani? Assistent sistema bu sizni oyoqlarni 0 ga qo'ygan paytda shuni ham sizga aytib o'tmoqchiman. 0 ga qo'yilgan paytda assistent hech qanaqa yordam bermaydi va oddiy velosipedga o'xshab harakat qilaverasiz. Spidometr tezlik hammasini ko'rsatadi. Mana hozir pedalni aylantirib ko'rdim. Tezlikni ko'rsatyapti. Sistemada ana bu yerda datchigi mavjud. Datchik g'ildirak aylanishini ko'rib turadi, ham tezlikni namoyish etadi. Так, demak, qayta birga qo'yaylik. Ushbu velosiped dinamo vtulka bilan jihozlangan, Shimano tomonidan ishlab chiqarilgan dinamo vtulka bilan, ya'ni bu g'ildirakni vtulkasi elektr energiya ishlab chiqarib, harakatlanayotgan paytda ushbu oldin fara va orqa stop signalga energiyani uzatib turadi.
ushbu vtulkani afzalligi shundaki, u juda reliable, ya'ni nadejniy hisoblanadi, ishonchli hisoblanadi. Hamda ushbu sistema faralari kondensatorlar bilan jihozlangan. Kechqurunda ham harakatlanayotgan paytingizda, svetoforlarda to'xtab turgan paytim, yo'l chekkalarida to'xtagan paytingiz ham 2-3 minutgacha gabarit rejimda faralar ishlaydi. Bundan tashqari yorug'lik datchiklari bilan ham jihozlangan. Bu yerda farani avtomat rejimga qo'ygan payti kunduzi tungi paytda avtomat ravishda faralar yoniladi. Hamda kunduzi avtomat ravishda faralar o'chiriladi. Juda qulay hisoblanadi. Shu velosipedimiz Maestro ismli ramamizda yig'ilgan. Bu Xitoyda ishlab chiqarilgan raba bo'lishiga qaramasdan, germaniyalik velosipedlar ramasini andoza qilib olingan. Shuning uchun unda velosipedda o'tirish paytida juda qulay o'tirasiz. Bu turdagi velosipedlar odatda progulka, ya'ni aylanishlar uchun, yoki shaharda harakatlanish uchun ishlab chiqarilgan bo'ladi. Shuning uchun kumbay haydagan taqdirda ushbu turdagi ramalarda charchamaysiz. Minish tushish ham juda oson. Juda ergonomik rama hisoblanadi. Mana bu yoqdan Bafang sistemasi, mana asosiy farqi boshqa sistemalardan, bu yoqda motor charxni aylantiradi. Mana ko'rib turganingizdek, pedallar aylanmayapti, pedallar orqa qismi ham aylanadi. Charxdan farqli yo'llaroq. Mana hozir past rejimni sizga namoyish etishga harakat qilaman. Mana aylantiryapmiz, motor qo'shyapti. Orqaga uzatilyapti. Orqa skorslarimiz hammasi vtulkaning ichida joylashgan. Qulagan paytda almashtirishimiz mumkin. Mana misol uchun hozir buni birinchi yonaqaga o'tkazib olaylik. Sizga namoyish qilmoqchiman. Drossel bilan kuchlanishni yuborsak, mana tezligi 12 km soatga bo'lsa agar, bizning Nexus'imiz birinchi tezlikka turibdi. Endi teoretikki tezligini men sizga namoyish etmoqchiman. Mana 5-chi rejim eng maksimal rejim hisoblanadi. Bunda 28 bilan harakatlanyapti. Bunda vtulkamiz atigi birinchi tezlikda turibdi. Vtulkamizni maksimal 3-chi tezlikka o'tkazgan paytimiz mana 52 km soatiga, bu endi nominal tezlik. Ushbu velosipedda o'tirib haydagan paytingizda bemalol oyog'ingizni charchatmasdan 45-46 km soat tezlik bilan harakatlansangiz bo'ladi. Ishlab chiqaruvchi tomonidan olinganda ushbu Bafang aborudovaniyalari hammasining tezligi chegaralangan bo'ladi 25 km soatiga. Chunki asosan bu ishlab chiqaruvchi o'z aborudovaniyalarini Yevropaga, Amerika bozorlariga chiqaradi. Hamda u yerda tezlik, elektr velosipedlar tezligi hammasi 25 km/soatda chegaralangan bo'ladi. Undan ziyodisi skuter hisoblanadi. Hozir sistemani ishlashini ko'rsatishga harakat qilaman sizga chetdan.